Eng xunuk Kialardan bittasi. K4. Assalomu alaykum barchaga. Oldi chiroyli, lekin balonlari ham chiroyli ekan. 18 Kumho. Harman Kardon akustikalar, 2 litrli atmosfera. Eshigini mana ochar ekan. Buni qayeri xunuk? Yaramas, orqasi вообще xunuk bor. Ahvolni qaranglar. GT ekan, panorama tom. Lekin salon chiroyli ishlabdi. Harman Kardon isitadigan, sovutadigan сиденья lar, rolini ko'ringlar. Narxi 31 ming. 2 litrli atmosfera. Shu orqasiga ozgina yaxshiroq ishlar berganda zo'r bo'lardi. Ko'ringlar. Yaxshi?